Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Kirib kelgan Ramazon oyi bilan butun target jamoamiz nomidan sizlarni tabriklaymiz. Oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik-salomatlik, baxt-saodat tilaymiz. Ramazon oyida biz sizlar uchun onlayn xizmatdamiz. Bepul darslarimizni davom ettiramiz. Bepul darslarimizga qatnashing va o'zingiz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'ling. Target, improve your self value. Target bilan o'z qadringizni oshiring. Xizmatimiz tekkanidan, yordamimiz tekkanidan bag'oyatda xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar.